Bugungi kunda davlatimiz rahbari tomonidan ichki ishlar organlari tizimini tubdan isloq qilish masalasiga alohida e'tibor qaratilyapti. Bu borada bir qator amaliy chora-tadbirlar belgilab berilib, ijrosi ta'minlanmoqda. Xususan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 26-fevral kungi ichki ishlar organlari xodimlari va ularning oila a'zolarini ijtimoiy himoya qilishni yanada kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorining qabul qilinishi ham soha xodimlari va ularning oila a'zolarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashning yorqin misoli desak adashmagan bo'lamiz. Mazkur qarorga asosan O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar organlarida xizmat olib borib, xizmat faoliyati davomida terrorizm, jinoyatchilikka qarshi kurashish hamda jamoat xavfsizligini ta'minlash chog'ida halok bo'lgan yoki olgan jarohati tufayli nogiron bo'lib qolgan xodimlar hamda huquq buzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashda munosib hissa qo'shgan, xizmat yoki ilmiy faoliyatida yuqori natijalarga erishgan amaldagi xodimlarning farzandlariga davlat oliy ta'lim muassasalari o'qishga kirishlari uchun imtiyoz beruvchi tavsiyanomalar berilishi belgilangan. Yuqoridagi qaror talablariga asosan joriy yilda Andijon viloyati ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan 80 dan ortiq xodimlarning 95 nafar farzandlariga ichki ishlar vazirligi rahbariyati tomonidan tasdiqlangan tavsiyanomalar berildi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida bo'lib o'tgan tadbirda boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan xodimlar va ularning farzandlariga berilgan tavsiyanomalar tantanali ravishda topshirildi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Yaxshi pullar berishganmiz, qadrlanganmiz, lekin baribir mana amalimiz o'tiruvchilar farzandniki boshqacha bo'lar ekanda. Bu idoiy mashq bugungi yutug'imiz, bugungi olgan narsamiz endi oxiri bo'lmay davom etib, hammamiz birga o'tirgan farzandimiz oliygohlarga aytilgan, o'zimiz niyat qilgan oliygohlarga yetkazsa, haqiqiy keyin bugungi kunda ustoz aytganlaridan boshqacha bo'ladi. O'z ishini sevish deganda insonlar doim ikkilanib qoladi. Men ishimni yaxshi ko'ramanmi degan savolga javob ololmaydi. Lekin men bu savolga dadam orqali javob olganman. Bugungi berilgan imkoniyatlar bizga, ya'ni ligotalar orqali universitetga va davlat litseylariga kirishga biz yanada ruhlandik va shijoatimiz o'zimizga yanada to'lib oshyapti. Shuni ayta olamanki, bizga aytilgan har qanday ishga bor imkoniyatlarimizni, bor kuchimizni safarbar etishga doimo tayyormiz. E'tiborlaringizga uchun rahmat. Birinchi navbatda otamga rahmat deyman. Bugungi kunda barcha xodimlarning farzandlariga mazkur tavsiyanomalar asosida davlat ta'lim muassasalariga o'qishga muvaffaqiyatli qabul qilinishlarini tilab qolamiz.